Hoji aka, bittadan like tirs tirs bosib qo'ying, mana qo'ylar o'ta legendalar keldi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Vodiy qo'y bozorining ashaddiy obunachilari. Akalar, mana bugun o'zimga mana Qirg'izistondan mana 200 boshga yaqin qo'ylar yetib keldi. Hammasi nah bo'g'oz, mana qo'ylarni o'ta legendalari keldi mana bugungi. Mana yoshlar bu yerda soni 20 bosh mana. Haqiqiy qo'ylarni o'ta legenda, o'ta noyoblardan yetib keldi mana. Mana qo'ylar yuzini qaranglar, mana quloqlariga ahamiyat berasizlar. Garbonoz, разрез. Hamma yo'g'i mana qo'ylarimiz o'ta legendalardan yetib keldi mana. Sizlarga chiroyli qilib syomkasini qilib berishga harakat qilamiz. Tashqariga olib chiqib video qilgani mana jicha odam yordamchi bo'lmay qoldi. Mana разрез hamma yo'g'i kelishgan garbonoz qo'ylarda mana. Mana yuziga ham ahamiyat beringlar mana. Bular mana yoshlarga keladi masalan 4 tish, 6 tish. Ichida anaqa yosh kattasi, tishi maydasi yo'q. Mana hammasi mana qonlari ham mana tashab qo'ygan qorinlari ham mana. Mana tagida yelini ham mana lapillab yotibdi. Mana qo'ylarni qaranglar. Havaskorlar bittadan like bosib qo'yinglar mana. Подписка ni ham bosish esdan chiqmasin. Mana 4 tish, 6 tish yoshlar, 8 tishi birorta yo'q. Qo'ylar mana o'zim yana yangi partiyalar yetib kelsam, mana shu narsalarga syomka qilib beraman. Musofirdan ham akalarimiz telefon qilishyapti mana. Ularga ham qo'ylardan olib borib beryapmiz mana. Bular narxi keladigan bo'lsa, narxi keladigan bo'lsak, bir joyga oladigan bo'lsalaring, mana 7 million 500 dan bir joyga chiroyli qilib xayrini ham qilib beramiz mana. Yillarni ham mana ko'rib qo'yinglar mana разрез. Hamma yog'i kelgan qo'ylar mana. Jonivorlar mana hammasi. 7 million 500 ming so'mdan bir joyga bo'lsa yetkazib beraveramiz. Bu birinchi partiyamiz edi, 20 bosh. Telefon qilaverasizlar. Kimga yoqqan bo'lsa mana. Akalar, mana endi ikkinchi partiyamizga mana yana narx bo'g'oz, puli yengilidan, narxlari yengil bo'lsin, bizga arzonroq, qulayroq variantdan keladigan aka ukalarimizga mana haqiqiy qo'ylar ham mana o'ta zo'rlar mana. Quloqda baldaqlari bilan turibdi mana. Bularni ham tishlari 4 ta, 6 ta, 8 tishgacha bor. 8 tish endi ja qari degani emas. Endi tish, 8 tish, 4 tish qo'ylar bolani o'ta zo'r beradi. 2 tish qo'yga qaraganda yaxshi bolani boqadi mana. Jonivorlar mana. Ular mana sheriklari ham turibdi mana. Oppoq oylardan so'raganlarga ham mana. Oppoqlaridan bor, to'rdona. Mana bular ham mana разрез hamma yo'g'i kelgan. Obunachilar, bular narxi bir joyga borsa 6 million 500 ming so'mdan yetkazib beramiz. Samarqandgacha 6 million 500 ming so'mdan yetkazib beramiz. Ichida bir dona qisir qo'yim, bir dona qisir qo'yim bor. Bolasi o'lib qolibdi. Mana. Endi tepkilarni o'lib qolibdi. Mashinada kelyapti mana. O'sha qisir qo'yim ham bor mana bir dona. Buni 5 millionga berib beraman qisir qo'yni mana. Mana shu qisir qo'y. 5 million so'm, 5 millionga berib beraman. Mana bu qo'ylarimiz bilan mana bu qo'ylarimiz sherik mana. Mana obunachilar, sal endi o'sha qo'ylarimiz bilan narigi qo'ramizdagi qo'ylar sherigi mana shu oppoq qo'ylardan qaranglar, oppoq qo'ylarni mana yoshlari 4 ta, 6 ta mana oppoq qo'ylar ham bor mana. O'ta zo'r mana. Bular qo'zlari ham yana. Kanalimga obuna bo'lib tursalaring mana qo'zlarni ham chiqarib berishga harakat qilamiz. И 10 dona qo'chqor qo'zim ham bor. Qo'chqor qo'zlarimni ham video qilib beraman sizlarga. Mana sizlarga aytayotgan qo'chqor qo'zlarim bularning narxi 4 million so'mdan. Mana ko'kidan so'rashdanmi, sarig'idanmi, qora kashtangidanmi? Mana bir dona mana tumsoq ham bor ichida mana. Tumsoq laqabli qo'chqorim bor. Akalar, mana musofirda ishlayotganlar ham telefon qilaveringlar. Bemalol ishlarni bitirib beramiz. Mana bular narxini aytganimdek 7 million 500 dan Samarqandgacha olib borib beraman. Ekranda nomerlarga aloqa chiqib ko'rasizlar, sog' salomat bo'linglar. Mashina qo'ylarni hammani uyida 100 bosh, 200 bosh bo'lib ketaversin. Hammaga omad, akalar.